Nechinchi kun dedingiz? 3. 3 bo'ldi endi. 3 bo'lib ketdi. Yo'q. Bu sizni territoriyangizmi? Mana men. Qatib bo'lyapti. Bitta ko'rdik. Mana shu suratni bersak, Nima bo'ladi? Narsalar beradi. Nima bu o'zi? Ana, qaysi biri? Mana uni. Oling, bu yo'q bizda. Qara mana. Qara. Nima yedik ona bola? Mana bu. Bering, o'sha qilingda. Ben uni tuzata olmayman. Nimaga deng? Chunki menda tuzatadigan narsa yo'q. Bitta bor bo'lganida tuzatar. Ana go'sht ko'p qiladi, mana go'sht kam qiladi. Devor qilib, uni setka bor ekan, o'sha ana ana dumaloq setka. Mana? Yo'q, bu mana mana. Ha, ana shu setkalarni atrofida o'rab chiqsangiz bo'lmaydimi devor qilib? Itlar o'tolmaydi, quvib kelsa ham. Siz sakrab o'tib olasiz. Set Bitta подписчик ko'payyapti bittalarimiz. Ko'payyapti. Menga подписка bosib qo'ysin, ayting. Siz kattasizda, siz aytsangiz bosadi. O'sha itlar quvsa. Bitta o'rtog'imiz qilibdi. Ha? Ha? Tugadimi, yana bormi? Nechta edi jami? Ey, chiqma. 5, 6, 6, Oltita. 7. Ha, ko'paytirsa bo'ladimi yana? Qanaqa? Sandiqlarni ochsachi, shunaqa chiqib qoladi ba'zi ba'zilarda. Hozir mana u sandiqlar turibdi-yu, o'shanga borsak, bittasida shunaqa chiqib qoladi. Ha. Boring. Boraymi? Boring, ha, borib bitta sandiq. Lava joyga boraveraymi? Asabiy bo'lib qolyapti. Lava joyga bormaymi yoki dadu? Hushyor bo'ling-da. Lava joyda. Nima Lava o'sha? joyda. Ki bolacha qolib ketibdi. Kim u bolacha? Yi, yo'q ekan. Bu yer Bu yerda sandiqmi? yo'q, bu yerda emas. Bu yerda bitta bolacha yig'lab o'tirar edi. Do'stimiz olib qo'yibdi. Ha, yo'q. A? Qayerqadir qo'yib. U yig'lab o'tirgan bolachani? Ha. Qopga Endi nima olsa. qilasiz? Endi menchi Sandiq пустой mikan, bo'shmikan? Yo'q. Ishlamayapti-da. Qorong'i tushdi menimcha. Bu ikkalasi to'y qachon? Javohir va Bibisorani surati keng. Dada, 4 kun bo'ldi. Sabab bo'lgan yo'q. Nima? Bitta narsa zillayapti. Shunga borish kerak. Boringchi. Uni bir joyda ko'ruvdim-da. Hozir lava joyda ko'rsataymi? Mhm. Ko'rsatingchi. Qanaqa u lava joy? Lava, lavalar bo'ladi. Bittada katta fil bo'ladi, u qizil bo'ladi. O'ldirsangiz, ichida pishgan go'sht chiqadi. Ha, pistoletingiz bormi? Otsangiz bo'ladimi? Otsam kam ketadi. Joniya, Hmm. qanaqa qilib buni yutsa bo'ladi? Unimi bitta qizil sandiqda ochsangiz katta pistoletcha chiqadi. O'shani olib o'ldirsangiz bo'ladi. Shu katta pistoletchada? Ha, u hozir bizda yo'q, kichkinasi bor. Pistoletchani? Ha, Katta pistoletchani olish uchun nima qilish kerak dedingiz? Bitta qizil sandiq ochish kerak. Uni kelayotgan narsa nima, skorpionmi? Yo'q, Ha? chaqilgan. O'sha Ana skorpionda? Skorpion. Ha, Rak, rak. Rakda. Ha. Pistoletni oling, oting, o'ltiring. Pistoletni otsam unda go'sht chiqmaydi. Undan nima chiqadi? Undan nimadir chiqadi. Bitta bunaqa iye sherigimiz turibdimi? Yo'q, o'yindan chiqib ketibdi. O'sha tuzatadigan narsa mana. Ana. Ko'mir qo'ygan. Ana kiyim oldim. Kiyimim bor. Do'stim beribdi. O'shani o'ldirsak, ana quroli taqadi. Shunaqa tushadi menimcha. Ba'zi ba'zilarda bitta go'shtcha tushadi. Ye, quvlaydi u. U rak, rak ham juda shirin bo'ladi yesangiz. Yesa, Ha? ye, ye. Do'stim, Kimdir o'ldi deyapti. i do'stim bu. Vozro ro di di Возродиться. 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 Uni tuzatish kerak a? Oltinchi kun deyapti уже. Oltinchi kun. Шестой день, вот день шестой. Так. Что там? Chunki ya Дождь. дождь Дождь начался. начался. Дождь начался. Это doktorxona. Shunaqa ko'p chiqadi o'sha. Hozir o'shani tuzatib olaylik. Birinchi tuzatmasak o'yindan chiqib ketsa, bir o'zimiz qoladi. Bittasi chiqib bo'libdi, chiqib ketibdi. Bo'ldi. Уже ночь, что ли? Endi biz Ye, Sizni ham tushiryaptimi? yo'q, Pistolet bormi? bo'ldi. Endi do'stim Bu. tuzatmaydi. Pistolet bormi? Ha, pistolet bor. Otmadingiz-ku, nega otmadingiz ana ikkalasini? U kuchli. Otib o'ldirolmaysizmi? Ha, otaveraman, otaveraman, o'qim tugab Keldi. qoladi. Ya o'ldim уже. Yo'q, o'lmaysiz. O'ldim. Ana Sen tishlab o'ldim. qo'ydimi? Ana bo'ldi. Мертв. Мёртв Мертв. tugadi. Onasi. Ye do'stim. Ye. Uni ham yeb qo'ydim. Alisher ikkalamiz chiqib kelaveraylikmi, chiqasizlarmi? Chiqaveringlar, chiqaveringlar. Yoniq turaversinmi, uydamisizlar? Ha, uydamiz. Самовозродиться. Yo'q, buni bosib, bunaqa bizda yo'q. Ha, pul so'rar ekanda. Pul emas. Ha. Buni Robloxga pul solsangiz, Ha, bitta narsa chiqadi. aha. PUBG'ga ham solsangiz, ye, to'xtang. Tuzatyapti do'stimiz. Kimdir otyapti-da ana. Ha, Sasa keldi. sasa. Sasa, Sasa keldi ana. qaraysan. I Ko'rdingiz? ko'pchilikda ko'pchilik bor buni. Aytgancha Ana siz sizni ham tuzatyaptimi? tuzatyapti. Ana tuzaldingiz. Yaxshi Tuzaldingiz. bo'ldi. Sal qoldi. do'stlar. Sal qoldi. Ko'raylik. Narsalarni olib olasizmi? Ha, narsa- Qurolmi bu, nima bu? Buni anu narsa berdim-u bittasiga. Musibak, o'shanaqa endi itni o'shanaqa nimasi bor-u ustida. Iplar nima edi oti? Terisi. Terisi. O'shani Шкурка si. o'shani bersak, yana narsa beradi. Onasi, hozir hammamiz chiqib bittada мороженое yeb kelaylik endi, kichkina kichkina, jichcha jichcha. Pulov oling jonim. So'radingmi? Menda ham borudir. Запас pulov oling, onasi 50 so'm, 100 so'mmi? Uni maktabga kirgan menimcha do'stim. Eshitdingizmi jonim? Ovqatingizni oxirigacha qiling. Ovqatni Qaynab kelib pishgan. Qani o'g'lim? Kam bo'lmang. Endi aynalar yo'q. Aynalar yopib chiqasizmi? 5 minglik to'rtta мороженое olib berib, mendan 100 ming olasiz. Jonim, oppa. Jonim, oy, jonim. Kattaroq мороженое. Yo'q, yo'q, 5 minglik yetadi o'zi. 5 ming ham ko'p. Itlarni o'ldirish kerak. Itlarni pistoletda oting. Pistoletda Oting. ana. Ana. Boshiga otsak O'qlayapsiz? ha, o'qladim. Uni To'xtang. Oling, yeng o'sha nima? Steklarini, ular terilarini. pishmagan. Pishmagan. Steklarini, o'sha narsalarni olib, terilarini olib, to'ldi, Terini to'ldi, olib- to'ldi. Olish kerak. Terini nima qilasiz o'shani? O'shani do'stimga Шкура. bersam ham bo'ladi. Шкура degani o'sha Шкура, terisida, itni terisi. волка. Oy, no no no. Шкура волка, шкура Шкура волка. зайка, Шкура зайка, шкура волка. Шкура. шкура, шкура медведь. Шкура медведь, да, правильно. Шкура медведь. Да? Да. Да? Ana. Kim Endi o'ldi? do'stim O'zingiz men. o'ldingizmi? Ha? Nega olovga borib yubordingizmi? Yo'q, Ha? bu olovda o'lmaydi. Ha. Manaqa ovqat yeyishim tugadi. Hop. Tugadi. Jonim ketadi tugasa. Hozir do'stim kelib, ana bittasi kelyapti, tuzatadi. Saradino. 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 Ham, ham. Bittamiz o'yindan chiqib ketibmiz. Yo'q. E. Ana bo'ldi, ovchilar kelyapti. Qorong'i tushsa ovchilar keladi. Молодец. Bo'larkan shunaqa qilsa ham.